Qutadg'u bilik. Yusuf Xos Hojib. Ko'yingichi va oyg'uchi Allohning ismi bilan boshlayman. Birinchi, qudratlik va ulug' Tangrining madhiyasi aytiladi. Yaratgan, tarbiya qilgan va kechirgan egam Xudoning nomi bilan so'zimni boshladim. Qudratlik birla Allohga tuman ming sana va ko'p madhiya bo'lsin. U yo'qolmaydi. U bo'z yer, yeshil osmon, quyosh va oy, tunni, xalqni, zamon va kunlarni yaratdi. Bu hamma borliqni xolidi va yaratdi. Birla paydo bo'ldi dedi, xolg'inining hammasi paydo bo'ldi. Yaratilgan barliq narsalar uningga muhtoj. Muhtojsiz birla Xudo, uning sherigi, hamrosi yo'qdir. Ey arxlik, qudratlik, mangu muhtojsiz Xudo. Bu ot seningdan boshqaga loyiq emas. Ulug'luq va buyuklik sana xos. Seningdan boshqa sana tang tush yo'q. Ey bir Xudo, sana boshqa biri hargiz o'rtoq bo'lamaydi. Sen hammadan avvalsan, azal ham oxirsan. Sening birligingni hisoblashga bo'lmaydi. Sening qudrating hammaga yetadi. Shubhisizki sen birla. Ey mangulik zot, sen hisobga qaytilmaysan, inkormi qilinmaysan. Ey hammani bilguchi, mavjudotning haqiqati, ko'zimdan yiroqsan, ammo ko'ngilga yaqinsan. Sening borliqing kun oyidek ro'shan ayondir. Lekin buning tahtini tushunishga aql farosat yetmaydi. Sening birliking mavjud narsalarga bog'liq emas. Chunki hamma narsani sen yaratding, ular seningdir. Barliq mavjudotni sen yaratding. Har qanday narsa yo'qoladi, ammo senli tirik qolasan. Yaratquchining borliqiga yaratilganlar guvoh. Yaralgan ikki dunyo birligiga aniq shohid. Uningga o'xshaydig'ini yoki selishtirmasi yo'q. Nemishqa shundoq ekanligiga xalqning aqli yetmaydi. U mangmaydi, ya yatmaydi, uxlamaydi, uyg'oq. Uni o'xshatishga, ya selishtirishga, ya suratlashga bo'lmaydi. Kaynidimi, oldidimi emas, o'ngdimi, soldimi emas, ostidimi, ustidimi, ya o'tiridimi o'rni yo'q. O'rinni u yaratdi, biroq uning o'rni yo'q. Uningsiz o'rin yo'q, buningga ishon. Ey sirlarga yaqin, ko'ngillardan yuksak Xudo. Barliq surat, shakllar sana guvohdir. Sen tuman ming,
san sanoqsiz tiriklarni yaratding. Tuzlang, tog', dengiz, do'ng, o'ymon yerlarni yaratding. Yeşil osmonni tuman ming yulduz bilan beziding. Qorong'u tunni nurliq kunduz bilan yo'ritding. Qanchilag'an, uchidigan, yuradigan, tinidigan jonliqlar seningdan oziq elib yashaydi. Yuqorida arishdan tövəndi yerga qadar barcha narsa birdek sana muhtoj, ey egam. Ey bir xudoga ishonguchi, uni tiling bilan madhiyla. Diling shaksiz ishongin ekan, aqlingni yavaş tut. Uning taxtiga yetaman dema. Ko'nglingni ko'zat. Uning borligiga ishonda, xotirjamlikka erish. Uning qayerda, qandoqligi haqida izlanma. O'zingni tut, hech yerda va hech qandoq emas deb bil. Bu to'g'rida ko'p so'zlama. Ey muhtojsiz egam, sen bu muhtoj qulunga shafqat qilib, barliq gunohlarini kechirgin. Sangla seg'indim, umidim senda. Muhtoj bo'lgan yerimda mening qo'limni tut. Meni so'yimlik payg'ambar bilan birga turg'iz. Adolat kuni, ya'ni qiyomatda uni menga yetakchi qil. Ham uning 4 hamrohiga davomliq uzildirmay tumanning salom yetkiz. Ulug' kunda menga ularning yuzini ko'rsat. Yaxshi so'zini menga yo'l ko'rsatguchi qil. Sana loyiqida madhiya o'qiyolmayman. Meni apo qil, so'zim kesildi.